hurmatli talabalar. Mana bugün yangi 2022-2023 o'quv yilining boshlanish arafasida turibmiz. Bugun butun O'zbekiston hududida juda katta bayram, chunki yangi o'quv yili boshlanyapti. Chuqur mamnuniyat bilan mana shu yangi o'quv yili bilan barchangizni tabriklash uchun so'z Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filiali direktori Atamurodov Furqat Abdukarimovichga beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli bugungi tadbir ishtirokchilari, ustozlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va albatta bugun talabalik sharafiga muyassar bo'lgan hurmatli talabalarimiz. Bugun mana yangi o'quv yilini boshlanishi, bu bugun bayramdan keyingi yana bir bayramning davom etish shukuhi bilan davom etyapti. Shu bilan birgalikda sizlarni avvalambor o'sha juda bir katta sharaf, ya'ni ota-onalarning oldiga qo'ygan maqsad, o'z oldiga qo'ygan maqsadga yetishib bugun shuncha abituriyentlar orasida talaba bo'lganingizdan bilan sizlarni tabriklayman. Mana kuni kecha eshitdilaring, prezidentimiz nutq so'zlarida ustuvor vazifalardan birinchi o'rinda qo'ygan narsalari bu ta'lim bo'ldi. Ta'lim, ta'lim va yana ta'lim deb sanab o'tdilar. Endi bu bilan nima demoqchimiz? Bu bilan bugungi kunda bilimli yoshlar bilan o'z maqsadlarimizga erisha olishimizni tushunib anglayapmiz. Shuning uchun ham sizlarda mana o'qishlaringda omad, ishlaringda rivoj va albatta o'ylaymanki, endi bitta maqsadni bajardikmi, keyingi o'rinda endi yaxshi shifokor bo'lib yetishish vazifasi turibdi. Shuning uchun sizlarga hammalaringda o'qishlaringga omad tilayman. Rahmat katta.